Jon, mana shunaqa chiroyli magazinga kirib qoldim. O'zimga bir ikkita kiyim olsam maylimi? Sigir. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz do'konimizga. Mamingiz necha pul ekan? Umay, 2,750,000 so'm. Qarang, qanaqa arzon ekan. Ikkita olaman. Buningiz necha pul? 3,950,000 so'm. Buni ham olaman. Zo'r arzon joy ekan-da. Ну как вам, девочки? Eshitdingizmi? Faqat sizga yarashdi deyishdim. Necha pul ekan? $500. Yeah. Let's go. Atiga $500 ekan. Rahmat. Xos kartamni tashlayman. Sizdan $1,850. Ahmoq o'xshaymanmi qizlar? Yo'qsan. 4 ko'ylak $350 bo'ladi. Skidkasi bilan $300. Juna, iflos qizi. Ama sen de bo'ldi. $500 ham deysanmi ko'ylakdan?